Assalomu alaykum, aziz yoshlar. Bugun men o'zim faoliyat yuritayotgan sohadan kelib chiqib, sizlarga hayotiy muhim bir mavzuda murojaat qilmoqchiman. Aytingchi, bu nima? Yo'q, bu siz o'ylagan narsa emas. Bu bugungi kunda butun dunyoda va afsuski yurtimizda keng tarqalayotgan narkotik, psixotrop va kuchli ta'sir qiluvchi moddalarning zamonaviy ko'rinishidir. Bu kabi moddalarni iste'mol qilish insonni ruhini, aqlini va jismini quritadi. Ruhiy tushkunlik, og'ir kasalliklar va hatto erta o'limga sabab bo'ladi. Bundan tashqari, narkotik, psixotrop hamda kuchli ta'sir qiluvchi moddalarning noqonuniy muomalasi uchun qonunchilikda og'ir jinoiy javobgarlik belgilangan. Aziz yoshlar, sizlar bizning vatanimiz kelajagisizlar. Har qanday yomon muhit va illatlardan o'zingizni asrang. Ilm-fan, sport va ijod bilan shug'ullaning. Biz sizlarga ishonamiz. Agar siz yoki do'stlaringiz qandaydir qiyinchiliklarga duch kelsangiz, ota-onangiz, ustozlaringiz yoki mutaxassislarga murojaat qilishdan tortinmang. Shuni esda tuting. Hayotingiz eng katta boyligingiz. Uni asrang. Hurmat qiling va har bir kuningizni ezgu ishlarga bag'ishlang.